Bismillahirrohmanirrohim. Savol beribdilar. Zamzam suvini munofiq icholmaydi. Shunaqa hadis bor ekan. To'g'ri beribdilar. Hadis bu lafzda kelmagan. Ibn Abbos roziyallohu anhudan kelgan hadis bor. Imom Ibn Moja va boshqa bir qancha muhaddis ulamolar bu hadisni rivoyat qilishgan. Ibn Abbos roziyallohu anhudan. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Inna ayata ma baynana va baynal munafiqin annahum la yatadallauna min Zamzam." Biz bilan munofiqlar o'rtasidagi alomat shuki, ular zamzam suvidan to'lib icholmaydilar. Munofiqlar ya'ni zamzam suvidan to'lib icholmaydilar degan. Mana bu hadis sahih zaifligida ulamolar o'rtasida ixtilof bor. Ba'zi ulamolar sahih degan, ba'zi ulamolar zaif degan. Lekin zaifligiga qaramasdan ko'p ulamolar bu hadis ma'nosini olgan. Ya'ni bu ma'no demak bor. Bu ma'no bor. Buning ma'nosi shuki, munofiqlar musulmonlarni mana shunaqangi shiorlarini ko'ra olmaydi. Ya'ni Zamzam suvi muborak suv, bunda shubha yo'q. Zamzam suvi ichishda duo qilinishligi, o'sha duo Zamzamni ichayotganda qilingan duo mustajob bo'lishligi bu to'g'risida hadislar kelgan. Hop, endi munofiqlar mana shu narsani ko'ra olmaydi. Ya'ni ular aytadiki, suvda nima xususiyat bor ekan, suvda ichganda nima bo'lar ekan deb ko'ra olmaydi. Xuddiki masalan Ka'ba atrofida aylanish, tavof qilish, bunaqa narsalarni ham munofiqlar ko'rolmagandek, tosh atrofida aylanib nima qilar ekan deb e'tiroz bildirgandek, ular shuning uchun Zamzam suvini ham barakotlik ekanligini ko'rolmaydi, ishonishmaydi. Shuning uchun Rasululloh aytganlarki, ular hech to'yib icholmaydi Zamzam suvini. Ya'ni oddiy suvni o'ylagandan keyin to'yib ichkisi kelmaydi, icholmaydi. Ha, demak, mu'min inson esa o'sha yuqoridagi Zamzam suvini barakoti yoki boshqasi uchun uni to'yib ichishga haris bo'ladi. Shuning uchun aytganlarki, biz bilan munofiqlar o'rtasidagi alomat Zamzam suvini to'lib ichishlik deganlar. Zamzam suvini to'yib-to'yib ichishlik. Mu'min odam barakasini istab, o'shani to'yib-to'yib ichishga haris bo'ladi. Munofiq esa ishonmaydi uni barakasiga, ya'ni oddiy suv deb qaraganga nazar pisand qilmaydi. Ana bu ma'noda ulamolar buni sahih deyishgan, shu ma'noni. Shuning uchun Zamzam suvidan to'yib ichishlikka haris bo'lishlik albatta bu shariatda kelgan sunnatlardan. Alloh a'lam.